katta gul go'zallik ramzi. Angren esa nafaqat tog'lari bilan, balki chiroyli gullari bilan o'ziga xosdir. Bugungi ko'rsatuvimiz orqali esa mana bundan-da chiroyli maskanlarga borish niyatidamiz. O'zbekiston telekanalining mo'jizalar makoni turkumidan berilayotgan navbatdagi ko'rsatuvni e'tiboringizga havola etish niyatida uzoq yo'l bosib mana manzilga yetib keldik. Bu yerda ming yillik archalar, mana bunday go'zal sharsharalar va o'zi ochilib, har zamonda yopilib qoladigan g'or borligi haqida eshitgandik. Bu yog'ini birgalikda ko'ramiz. Ko'rsatuvimizni oxirigacha ko'rsangiz, o'zingiz uchun ko'p ma'lumotlarga ega bo'lasiz degan umiddamiz. Angren shahrini sanoat shahri sifatida bilardik. Biroq uning o'ziga xosligi tog'lar orasidagi shahar ekanligi edi. Yana ma'lum bo'ldiki, Angrenning o'ziga xosligi faqat bugina emas. Shahar ichida go'zal tog'li qishloqlari ham bor. Masalan, Nishvosh, Lashkarak kabi tog'lar orasidagi qishloqlarini olaylik. Toshkentdan 2,5-3 soatlik yo'l, Angren shahridan 1 soatdan oshiqroq yurib boriladi. Havosi toza, torgina mashina yo'lidan boriladi. Qarama-qarshi tomondan avtomashina ko'rinib qolsa, yo'l berish uchun ko'chaning kengroq joyini topib kutib turiladi, chunki yo'l bir mashinaga mo'ljallangan. Uylaridan baland tog'lar ko'rinib turadi. Eng muhimi, tog'larning usti qalin o'rmonzor, ya'ni katta archalar bilan o'ralgan. Pastdan juda chiroyli ko'rinadi. Lashkarak qishlog'i dengiz sathidan 1800 metr balandlikda joylashgan. Aholining tirikchiligi chorva mollari boqishadi, mevali daraxtlar ekib mevalarini sotishadi. Keyingi yillarda o'zlariga tegishli joylarda mehmon uylari qilib, sayohatchilarga sharoit yaratib berish ishi bilan ham shug'ullanishadi. Lashkarak qishlog'ida 100 dan ortiq buloqlar bor. Suvi mazali bo'lishi bilan birga o'ta sovuqligi bilan diqqatni jalb etadi. Yana muhim jihati, qish faslida buloqdagi suvlarning harorati mutadillashadi. Mahalliy aholi shu buloq suvlaridan va Lashkarak soyining suvidan foydalanishadi. Lashkarak eng baland cho'qqisi 3,5 metr. Bu yelonlikka qorlarni saqlab turadi. Qishda qorlar o'sha yerda 5 metr, 10 metr, ba'zi joylarda 20 metrgacha uyilib qoladi-da. Ana undan keyin sekin-astalikma erib, hozir borsak ham tog'ning tepasida 3000-3500 metr balandlikda qorlarni topishimiz mumkin. Ana shular erib kelyapti. Shuning uchun muzdagina bu qor suvi, toza qor suvi. Eng toza madanli suvlar buloq suvi hisoblanadi. Bu buloq suvlari qor suvlaridan to'yingan, eng shifobaxsh, eng toza suvlardan biri buloq suvlari hisoblanadi. Tuz miqdori o'ta kam, juda kam. Ba'zi bir cho'l zonasidan kelgan yigitlar tuzsiz suv ekan deb suvga tuz solib ichganlarini ko'rganman. Bizlar yelonlikka mana shu buloqlardan ichamiz, soydan ichamiz. Qishda ham shu qor qoplab qoladi-da, ba'zi ko'l joylari, chuqur joylari ochiq turadi. Bo'lmasa boshdan oxir soy muzlab qoladi. Ustiga qor yog'ib qoladi. Endi daraxtlar ko'kalamzor bo'yapti-da, shu suvdan oziqlanadimi? Albatta bu suvlardan oziqlanadi. Butun Lashkarak qishlog'idagi dov daraxtlar, mahalla ko'y hayvonlar, uy hayvonlar hammasi shu suvdan oziqlanadi. Tog'ning bag'rida kumush konlari bor, qo'rg'oshin konlari bor. Ana shulardan ham ozgina miqdorda to'yingan hisoblanadi. Tushunchi chuqurligi shundan. Lashkarakdagi soy uzunligi qancha keladi? 35-40 km. 20 dan oshiq arg'larga bo'linib, ikkita qishloqni toza ichimli suv bilan ta'minlaydi. Bu kelayotgan soylar yer osti suvlaridan to'yinganda, shulardan chiqib kelyapti. Buloqlari toza chuchuk bo'ladi. Archasi yo'q past tekislarda salgan bo'lsa ham sho'r bo'ladi. Qurmat tizmatog'ida 10 dan ortiq soy bo'lsa, bitta faqat Lashkarak soy daryoga bor qo'shiladi. Lashkarak
Lashkarak soyidan chiqib o'rmondagi archazor tomoniga qarab yurdik. Yo'l notekis bo'lsa-da, atrof o'ziga xosligi bilan odamni zeriktirmaydi. Lashkarak o'zi 1940-50 yillargacha borsa kelmas joylar bo'lgan. 1950 yillardan keyin oltin izlovchilar, olmos izlovchilar shu yerga kelganda 1950-52 yillarda katta posyolka bo'lgan. Bu yerning aholisi 2 barobar, 3 barobar ko'p bo'lgan. Bu yerda rus aholisi tatar millatiga mansub va boshqa geologlar, professional geolog kadrlar yil 12 oy qishdan yozni yashashganda. Keyin bu yerdan ular ko'zlagan maqsadga erisha olmagan. Olmos, tilla konlari topilmaganda kumush, 2 darajali qo'rg'oshin konlari topilgan. Keyin bu yerlar geolog yopilib, naraqa ko'chbuloq degan joyga ko'chib ketgan. Bungacha mavsumiy yashagan, faqat yozda cho'ponlar kelib yashagan. Undan keyin shu bu yerda 2 yillardan keyin ko'chib ketgandan keyin doimiy ravishda o'rmonchilar, chorvadorlar qolib ketgan. Ungacha yo'l nima bo'lmagan, alga svet, elektr energiya bo'lmagan. Qarang-da, hozir bir mo'jizaviy olam ichida turibmiz-da. Bunaqa joylarda o'ziga yarasha ajoyibotlari bo'ladi-da. Hozir ko'rsak bo'ladi. Nimalarni ko'rsak bo'ladi? Bu hududda hozir ko'rib turganimizdek mavsumiy katta bir sharshara bor, Lashkarak sharsharasi, kichik sharsharasi, katta sharsharasi narigi tomondan. Keyin tabiiy g'orlar ham bor. Endi u yerga kirib ilmiy izlanishlar bo'lmagan, hech kim o'rganmagan. Bundan tashqari bir necha ming yillar ilgari chizilgan toshlarda kiyiklar rasmi petrogliflar ham mavjud. Tagiga arab imlosidami yozib qo'ygan avtogliflar ham qo'yib qo'ygan joylari bor. Eng muhimi, bular hali ilmiy tarzda o'rganilmagan. Yo'q, bu haqda hali o'rganilmagan. Demak, bugun biz birinchi marta kirib ko'ramiz, boramiz, bilganimizcha ma'lumot olib, keyin mutaxassislarga murojaat qilsak bo'ladi. To'ppa-to'g'ri bo'ladi. Gektarlab hisoblaymiz, lekin sonini hech kim sanagan emas. Lekin archazor 1 gektar joyda bir necha ming dona archa o'sadi. 1 gektar joy o'zida quyuq archazor. Archali belbog' qismini to'p archazor joyida turibmiz-da. Eng toza kislorod ham, eng toza havo ham mana shu yerda joylashgan. Kelgan turistlarimiz, mehmonlarimiz ana shu sharsharalarga kelib, archazor ichida qish paslida ham yarim metr, 1 metr qor bo'lsa ham yoshi katta kampirlar, chollar ham shu archani ichiga qarab intiladi. Nega? Archani ichidan toza havodan nafas olaydi. 1 gektar archazor butun shaharni havosini tozalab beradi. Shuning uchun ko'kalamzorlashtirish joylarimizda faqat ko'proq archadan foydalanishga maqsadga muvofiq deb o'ylayman. Menimcha bu Lashkarakda umuman mana shunaqa archalar ko'p joylarda nafas yo'llari kasalliklari, o'sha o'pkadagi kasalliklar umuman uchramasa kerak. Yo'q, bu bizlarda bu mahalliy aholida bunaqalar uchramaydi. Ko'p shahardagi mehmonlar kelganlar nafas yo'llarim qisilishi, nafas ola olmayman deb shikoyatman kelishadi, keyin bu yerga kelgandan keyin esdan ham chiqib ketadi. Men bularni ergashtirib sharsharaga, tog'larga, tog' cho'qqilariga olib chiqaman. Va ular uni esdan chiqib nafas yo'llari ham tozalanib yaxshi bo'lib ketadi. O'zlari juda bundan minnatdor bo'lib qaytishadi. Qarang-da, ona zaminimizni o'zi ham davolaydi, ham shifo beradi. Bekorga ona zamin saxiy, saxovatli demaymiz-da. To'ppa-to'g'ri. Bu archada 3 yilda bir marta hosil qiladi. 1 yil gullaydi, 2 yil g'ora shaklida pishmagan holatda, 3 yil pishadi. Keyin uni 9 oy namlash sharoitida undirib chiqariladi. Buni ham o'zi tabiiy holatda unib chiqishi ham juda murakkab. Buni sun'iy holatda ham ko'paytirsa bo'ladimi? Sun'iy holatda ham bizning maxsus ko'chatxonalarimiz bor, ko'chatxonalarni ko'paytiramiz. Endi bu tabiiy holatdagi archalar necha yilliklari?
Mana bula hazır bir 400 yıl, 500 yıl bunu alge mahsus burgumdan burgulanıp yıllık halkasını sanaladı da yani yemlep koyuladı. Bunu biz nimalarda, ilmi nimalarda, yonarışlarda kurduğumuz. Bana şu arşa tahminen 350 400 yıl, ana varcayla 700 yıl, 800 yıl, nerede yuvarları 900 yıl, 1000 yıl yaş geçe yetken kısavlanadı. Neçin yıl geç yaşıydı o zaman? Özüm 1000 yıldan aşık yaşaydı degen kitapta manbalarda yazılgan. 1000 yıldan aşık yaşaydı arçalar. Endi o'sha 1000 yıllık umrini yaşab bo'lgandan keyin qurib qolsa, shunaqa holatlar ham bo'ladimi? Nima qilasizlar? To'g'ri, uni sanitar rubka deyiladi. Bizda sanitar kesish. Agar biz qurganlarni kesmasak, u olga hasharotlar bor, zararkunanda hasharotlar. Endi qurib oladi, o'sha yerda ko'payadi. Biz onu elbette kesip taşışken hareket kılalımız ama mahsus yerlerde onu küdürüp yok kılalımız. Her yılı bir madde, iki madde sanitar kesiş halatla buluşu şart ve onu amalga aşıramız. Bağış maskende turutmaz. Sun'i şaharda kılıngan maşınaka maskenler bilen farkı buladı mı? Sanatoryalarda sun'i rağışta kılıngan diye şuna bilen farkı var mı bu tabi halattaki? Bu tabi halattaki bu, birinciden bunu dengiz hakkından belirlendiği de ikinciden hava bu yerde kislorot şaharga nispeten 100 barabar desigam kislorot manbaya kub. Mol, mol, kislorot manbayı mol. Az bana bir yerlerde damalış aramgahlarını kuruş, turistlerin kubrağı cevap koymuş, bu maksadın muvaffudu böyleyim ben. Lashkarak qishlog'idagi mana shu 100 dan ortiq buloqlardan tashqari bu sharsharalar xalqning boyligi desa ham bo'ladi. Chunki ana shu sharshara go'zalligini tomosha qilish, havosidan nafas olish uchun dunyoning turli burchaklaridan kelishadi. Baland tog'dan oqib toshdan toshga urilib sakrab tushayotgan suv zarralarini tomosha qilish odamga zavq ulashadi. Kichik sharshara katta sharshara deb nom qo'yishgan. Kichik sharsharaning balandligi 40-50 metr keladi. Bahorda suvi ko'payib, kuzda kamayishini kuzatish mumkin. Bu joyga aholi yashaydigan hududdan 15-20 daqiqada yetib kelsa bo'ladi. Faqat Vilis yoki Neva rusumli avtomashinalar yurib chiqishi mumkin. Aks holda tagi past bo'lsa, katta toshlar ta'sirida tagi yorilib ketishi hech gap emas. Archalarni ko'rdik. Balki mana bunday tog' ustidan kelayotgan sharsharalarga ham duch keldik. Aytishlariga ko'ra, Lashkarak tog'ida 7 ta buloq bo'lib, 2 ta buloqning suvi mana shu yerdan tushib keladi. Bizga ma'lumki, mutaxassislar bilan ko'p bor suhbatlashganmiz. Buloqlardan, tog'lardan kelayotgan suvlarda albatta shifobaxshlik xususiyatlari bo'ladi. Demak, bu haqdagi hamrohlarimiz fikri bilan tanishamiz. Hozir biz dengiz sathidan necha ming metr balandlikdamiz? 1700-1800 metr balandlikda turibmiz hozir shu yerda. Endi qarang, yana bir mo'jiza haqida to'xtalsak bo'ladi. Demak, biz 1800 metr bo'lsa, shu yerdan tushayotgan sharsharani tagidamiz. Aha. Qanday qilib suv chiqib qolgan osmonga? Endi buni bu ham tabiiy savol. Hozir mana Qurmat Sima tog'lari eng baland cho'qqisi 3769 metr. O'sha yerga ham men 1977 yil chiqib borganman bolalik chog'imda. O'sha yerdan bir buloq suv chiqib yotardi. Endi men ham bu xudoni bir yaratgan mo'jizasi bo'lsa kerak, o'sha yerdan ham suv otilib chiqishgan. Mana shu tog'larning eng baland qismidan bir ariq, mana shu Lashkarak tepasidan 7 tadan oshiq buloq, bir ariq suv chiqadi.
Maştipamızda yam turgan butgan. Ya turgan butgan ha. Bular hammasi yelonlikka qor saqlanib turadi. Keyin sekinasta qor erib, bu ana buloqlarni suv bilan ta'minlaydi. Asosan mana archa o'rmonlarimiz ham yer osti suvlarini ushlab turadi. Yer osti suv basseyni deydi. Yer osti suv basseyni ushlab turadi va qisman-qisman og'izga-og'izni jilg'alardan, soy bo'ylardan, buloqlardan chiqarib turadi. Hozir mana shu oqib kelayotgan tog'i ustidagi buloqlar orqali tushib kelyapti. Ha, buloqlar orqali bu yerda 2-3 ta buloq bor jilg'an ichida, o'shalar orqali tushib kelyapti. Ertakolam bu yerda suv rosa ko'p bo'ladi. Hozir eng suvni tanqis payt, bahorda, yozda kelsangiz, ayniqsa erta bahorda kelsangiz, bu yerda shalolarni tagida turishingiz kerak. Qishda bo'lsa, bu muzlab yotadi. 5 metr, 6 metr qalinlikda muzlab yotadi. Demak, qish faslida kelsak chiqolmaymiz. Albatta chiqamiz. Bu bizdan yoshi katta, keksa ayollarimiz, turistlarimiz shu yerga keladi. Tayyorgarlikman keladi. 2 soatlab, 3 soatlab qor ustida yotib, toza havodan nafas olaman deb 1 yillik yig'ib ketadi. 1 yilda bir marta kelib, 1 kun, 2 kun hordiq chiqarib kelsangiz, 1 yilga yetadi deb o'ylayman. Har yili bir marta kelsa bo'ladi. Albatta. Har yili bir marta, kamida bir marta kelsangiz, to'yib toza havodan nafas olsangiz, bir yilga tatiydi. Endi qarangda, mana hozir sharsharaning tagida turibmiz. Bu sharsharadan sekundiga qancha suv kelib tushadi yoki sharsharaning qandaydir shifobaxshlik xususiyatlari bormi? Bular haqida mutaxassislar o'rgandimi? Endi bular haqida mutaxassislar o'rganganini bilmayman, lekin mana shu buloqni chiqish joyida juda ham muzlatishi sindirar darajada, yo bo'lmasa muzxonadan suvni olib ichgan darajada qattiq muzday suv chiqadi. Bo'ladi. Ha, ko'rsagan bo'ladi. Kichik vaqt o'tkazing. Mayli, yuring. Mana hozir suhbatdoshimiz Abdug'afor aka mana shu tepalikda buloqni boshiga chiqib suvni tushish jarayonini ko'rish mumkin degan fikrlariga ishongan holda mana 30 metrcha balandlikka tog'ni ustiga chiqib boryapmiz. Eng qizig'i bu tog'ni ustiga chiqish oson emas. Toqqa chiqmasang do'loni qayda degan naqlni xuddi shu joyda ishlatsa bo'ladi, lekin biz ishimizni oxirigacha olib borishga va sizga to'liqroq ma'lumot berishga o'zimizni burchli sezamiz. Shuning uchun ham mana yo'lda davom etamiz. Ko'rib turibsiz, bu yo'llar bizga qadrdon, lekin qo'rqinchli emas. Yo'lda davom etamiz. Voy voy! Mana buni haqiqiy go'zallik desa bo'ladi. Agar chet elga borish taraddudida yurgansiz-u borolmayapsiz, unda hech ham ikkilanmang, orqaga surmang. Agar siz lashkarakka kelsangiz, undan-da o'zingiz kutgandan-da ortiqroq go'zallik bilan to'qnash kelasiz. Bu yo'llardan agarda vertolyot uchsangiz ham, faqat nashtardek archani uchlar sanchib turganini ko'rasiz. Bu nomi qora archa deydi. Uzoqdan ko'rsangiz ham qop-qora, men nargi tomonlardagi archalarni qarab qop-qora bo'lib ko'rinib, shuning uchun qora archa deydi. Bu yerda bitta mi ikkita buloq bor. Boshlanish qismida bir ariq suv chiqadi. U soyni tashkil qiladi. Buloqlar yig'ilib katta soyni tashkil qiladi. Bu yerda kichkina buloq bor. Juda ham muzday buloq. Qishi chillasida issiq, iliq. Havoni qarang, tozaligini, buni shabadani qarang, yoqimliligini. Endi ana shu tepalik mana shunga moslashganda shabada ham shunga to'g'ri keladi. Mana qoya tashimiz ham go'yoki bir 20 qavatli, 30 qavatli katta ko'p qavatli uylarda bo'lib turibdi mana bu tashimiz. Buni tabiiy sharsharamiz bor va tagida katta bir tabiiy g'orimiz bor. Nimaga bular qop-qora ustilari toshni qarang? Bular lishaynik, muxlat. Erta bahorda suv ichadida yam yashil bo'ladi. Keyin qoralib turaveradi. Ular toshlarni sekinasta yemirib boradi. Muxlat. Tabiatning mo'jizasi. Tabiatning mo'jizasi. Agar suv quyarsangiz, 1-3 minut ichida yam yashil bo'lib ketadi. Shu joyi? Shu joyi, o'sha qoralib turgan joy. Qorani o'rni. Lashkarak o'zi qancha maydonni egallaydi kattaligi? Lashkarakning uzunligi 1-6 km bo'lib 150 xonadan yashaydi. 1.5 mingta aholi bor. Yaqin 1000dan oshiq aholi bor. Oxirgi paytlarda turistlarimiz, mehmonlarimiz serqatna bo'lib qolishdi. Chet ellardan ham kelib turishibdi. Yaqinda Xitoydan, Janubiy Koreyadan, yaqinda turk investorlar kelib ketishdi. Bir yaxshi loyihalar ustida ish olib boryapmiz. Sharsharalarga borish yo'llarini tekislaymiz. Xudo xolasa turistlarni borib kelishiga qulaylik sharoitlarini yaratib beramiz. Hozir birgalikda borib, buloqlarni ko'rsak bo'ladi. Bo'ladi, albatta.
ishonib ishonmagan holda Lashkarak tog'larining cho'qqilaridan biriga chiqishga erishdik. Bu yerda hammasi boshqacha, juda ham go'zal, hatto so'z bilan ta'riflash qiyin. Umuman xayolingizdan bunaqa joyga chiqqan paytingiz O'zbekiston jannat makon deyishlari bejiz emas ekan degan fikrlar o'tishi tabiiy. Chunki bu yoqda archalar shunchalik chiroyli ko'rinadiki, g'ij-g'ij bunaqasini kamdan-kam ko'rasiz. Bu yoqda qishloq, bu yoqda esa quyosh sizga nurlari bilan orombaxshlik bag'ishlasa, bu tomonda bulutlar go'yo qo'lingizni uzatsangiz yetadigandek tuyuladi. Umuman Lashkarakka kelsangiz, mo'jizalar makoni bilan duch kelishingiz shubhasiz. Lashkarakdagi archazorlar yolg'iz kelgan odamga vahimali tuyuladi. Chunki bu yerda sharqiroq sharshiraning ovozidan boshqa sas eshitilmaydi. Odamlar esa umuman ko'rinmaydi. U yerdagi g'orning og'zi yopilib, ochilib turishi haqida turli mishmishlar yurarkan. Shuning uchun bu g'orni borsa kelmas deb nomlashgan. Nomini eshitiboq odamlar shashlaridan tushib qolgan hollar ko'p bo'ladi. Lashkarakda nechta g'or bor? Ular nomlari nima? Tarix qanday? Quyi qismida bir katta toshlar orasida tabiiy g'or bo'lgan. Bu 1980-yil yillarda ochig'idi. Keyin ustida tosh qulab, 90-2000-yil yillarga kelib yopilib qopti. Hozir ham ozgina ochilib qolgan joyi bor, ichiga kirib chiqsa bo'ladi. Bu tabiiy 1000 yillik, balki 1 million yillik g'orlar. İçki hali hiç kim kırgan emez, seyahatçılar uyuşturulgan emez. Bizi birinci mertte kıramız. Bizi birinci mertte eğer iflasa kıramız. Aslında gorlar taşlarını kevagiden payda boladı. Bir neçe milyon yıl ilgari öz taş asırda taş kuyulup koygan, onun üstüge az gün tabii tüfrağla payda bogan. Lekin her şey taşını tergedegi tüfrağlarını köçüşünese tabii gorlar payda bogan. Onamlarını, buğumlarını ayıp erişge koyganda, Lashkar bo'lib yuradigan ins jinslar bor. Shular bir lashkar bo'lib, kechki tomon to'planib, bir childirmalarni chalib, o'tlarni yoqib, bu yoqqa qarab o'tarkanda, keyin kelib, hangama qilib, o'yin-kulgi qilib shu g'orichga kirib ketadi deb yoshligimda eshitganman. 1930-40 yillarda bular borsa kelmas joylar bo'lgan. Kelgan odam balki baland tog' bo'lgan uchun qon bosimi oshib ketib, balki mazasi qochib qolgandir, balki o'sha lashkarlari jinlari bular chalib ketgandir, balki shunaqa bo'lganda borsa kelmas kim kelgan bo'lsa mazasi qochib qolaverganda. Endi bu yerni borsa kelmas deyilishini siz o'zingizcha ta'rifladingiz. Men o'zimcha aytmoqchimanki, bu yerda yo'llar juda ham noqulay, toshlar ko'p. Sal sirg'ansa odam lati yeyishi mumkin. Shuning uchun oxirigacha bora olmaganligi uchun odamlar shunaqa deb nomlagan bo'lishi ham mumkin-da. Buni onamlar, otamlarning aytishiga qaraganda, bu yerda qalin to'qayzor bo'lgan. Hozir ko'rib turganingiz archadan-da 10 barobar, 20 barobar to'qaylar qalin bo'lgan. Soylarni bo'yiga hech kim, men yoshlik bolaligimda ham soylar bo'yiga tusha olmasdik. To'qay qalin edi. Keyin o'z oldiga bular sekin-asta sirpanib, surilib ketdi to'qaylar. Demak, biz hozir borsa kelmas degan maskanga kirishga harakat qilamiz. Mayli, bir borib ko'raylik. Keyin ming pushaymonlar yegan bo'lsak-da, bugun xotirjam holda so'zlab berayotganimizdan mamnunmiz. Tog'dan pastlikka sirg'alib, goh tikonlar oralab, gohida toshlardan pastga sakrab tushishimizga to'g'ri keldi. Tikonli o'tlar va daraxtchalar orasidan o'tish juda ham mashaqqat ekanini shu yerda tushundik. Kiyimlarimiz tikanaklarga to'lib, yopishib ketgani mayli. Yurishda ehtiyot bo'lmasak, naq shoh shabbalarning qurigan shoxlari yuzu ko'zlarimizni tilib yuborishi hech gap emas. Ana shunday mashaqqat bilan tushib boryapmiz u qaytishni o'ylaymiz. Bu haqda so'z ochgudek bo'lsak, tasvirchimiz Alisher Qoratoyev avval yetib olaylikchi qaytish bir gap bo'lar deya oldinga undaydi. Eng qiyini oldinda ekanini keyin bildik. Hali bu joylarga yo'l yo'q deysiz, yo'l ham yo'q, to'g'ri. Bu joylar hali o'rganilmagan, bu joylar odam qadam yetmagan joylar. Borsa kelmas joy deyishganida biz shunchaki qiziqish bilan sarguzasht talab bo'lganimiz uchun yo'lga chiqavergandik, lekin haqiqatan ham juda og'ir ekan, hali manzilga yetib borganimiz yo'q. Eng qizig'i g'or ochiq bo'ladimi yoki yopiqmi? Bu ham noma'lum. Hozir borib ko'ramiz. Baribir
qaytış haqida o'ylamayapmiz. Balandga chiqish qiyin bo'ladi, pastga tushish hamisha oson deyshardi, lekin bu yerda pastga tushish ham g'irt mashaqqat ekanligiga guvoh bo'lyapmiz. Qaytish esa bir gap bo'ladi. Ko'rsatuvimizni oxirigacha ko'ring. Albatta, har joyning o'z tosh u tarozusi bo'ladi deyshadi. Xoroz hamma joyda bir qichqiradi degan naql ham bor. Tepadan qaraganda yoki pastdan qaraganda archazor juda chiroyli ko'rinardi, lekin uning ichida yurishni mana bunaqa mashaqqatli tomonlari ham bor ekan. Ko'rib turibsiz, bu yerda yo'l yo'q, lekin o'zimiz bir amallab mana ko'ryapsiz, yo'l topishimiz kerak va g'orgacha yetib borishimiz shart. O'rtada juda katta, chamasi 100 tonnalik bir uydek keladigan tosh yo'lni to'sib turardi. Uyog'iga ozgina yo'l qolgan u, biroq masofa qo'l yetmas darajada ekani bilan boshini qotiradi deng. Toshning tepasi tog' bilan ulangan. Pastida jarlik ayxonni solib turgandek vajohatli tuyuladi. Nima qilishni bilmay biroz o'ylanib turib qoldik. Hamrohimiz Lashkarak o'rmon xo'jaligi noziri Abdug'affor aka toshning burchagidagi past tomonidan yerdagi toshga sakrab o'tishni maslahat berdi-yu, fikrimizni so'rab ham o'tirmasdan o'zi bosh bo'lib pastga sakradi. U kishi sakragan joyi 1.5-2 metr pastda edi. To'g'risi, xavfdan o'zimni yo'qotib qo'yar darajaga tushdim. Yiqilib, toyib bir joyim lat yesa qanday ketaman, bu yog'i nima bo'ladi degan o'y dam-badam tinchlik bermay gangitardi. Lekin ishimizni oxirigacha olib borib o'rganish burchi hammasidan ustun turardi. Oxiri tasvirchimizning ortidan pastlikka sakrashga kuch topdik. Bekorga borsa kelmas deb atashmagan ekan, chunki mana bu juda ham katta harsang tosh bizning yo'limizni to'sib qo'yganligi sababli toshni aylanib o'tishimiz kerak, soy yoqalab yurish uchun. Biz hozir mana shu 1.5 metrcha balandlikka sakrab tushishimiz kerak. To'g'risi oson emas, juda ham xavotirdamiz, lekin shuncha yo'l bosib keldik, orqaga qaytib ketishga ham ko'nglimiz bo'lmayapti. Eng muhimi niyatimiz to'g'ri, shuning uchun Alloh o'zi qo'llasa kerak degan niyatdamiz. Mana intilganga tole yor deganlar bejiz emas. Biz hozir toshni pastiga tushishga erishdik. Endi voy, soy yoqalab yana 1 metrcha pastga tushishimiz kerak. Voy, bu yo'l oson emas. Mana shu toshlarni bo'ylab o'sha g'or tarafga yurishga harakat qilamiz. Eng muhimi, hozir ko'rib turibsiz, mana bu toshlar agar sal noto'g'ri qadam tashlasak, sirg'ib ketishi mumkin. Shuning uchun ham juda ham ehtiyotkorlik bilan yurishga to'g'ri keladi. Mana shoxshabbalar xalaqit qiladi. Ko'ryapsizmi? Bu yerda odamlar kelmagan ekan deb hamrohlarimiz aytishgandi. Buni isboti daraxtlar o'zi qurib, sinib, mana shoxlari yerda yotibdi. Agar odamlar kelgan bo'lganda, mana shu shoxlarni allaqachon terib olib ketishgan bo'lishardi. Biz esa yo'lda davom etamiz.